Yangi shogirdimiz keldilar. Aka, qayerdansiz? Samarqand viloyati, Kattaqo'rg'on tumani. Qancha, qayerdan? Payshanbadan, payshanbadan. Payshanbadan. Taniydi, payshanbaliklarga salom. Jonli sog'. Argonni o'rgangan keldim mana. Xudo xohlasa, boshladik. Xudo xohlasa, номер один bo'lib ketadilar. Qaranglar, darsimizni boshlanishida bitta kichkina nyuans bo'ldi. Shlangimiz apparat orqasidan chiqib ketgan ekan, jigarlar. Lekin gaz kelib turibdi. Apparat ichiga gaz kelmagani hisobiga mana bunaqa qaynab teshilib qoldi. Shunaqa gazsiz svarka qilsanglar, shunaqa teshilib qoladi. Endi qarab turinglar. Endi gaz bor. Глаза. Ko'rdinglar, a, qanaqa? Bu gazsiz, bu gaz bilan. Endi volframimiz тупой bo'lib qolgani hisobiga hozir gazsiz svarka qilganimizda shunaqa sal xunukroq bo'lib qoldi. Shu, jigarlar, shunaqa gaplar. Akamiz, xudo xohlasa, bismillosini boshlab oldilar inshaalloh. Joni sog'. Taniganlarga salom.